Assalomu alaykum O'zbekiston qo'y bozori kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar. Tubish qovozlari va chorva, edil va qo'shqorish qovozlari. Mana bugun haftaning seshanba kuni 21 fevral biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Deo Tekstilning oldidagi Elyor akamiz xonadonlaridamiz. Bugungi video syomkamizda Qirg'iziston Bishkekdan edil va qo'chqorlari va shu numeradinglaridan kelgan ekan. Soni ham unaqa ko'p emas. Soni ham oz, men qo'ylarni zo'rlari ketdi. O'zmashlar sizlarga hamma ma'lumotlarni video davomida berib o'tib ketamiz. Video yoqsa like bosib qo'yasizlar, yoqmasa dislike bosib, fikrlaringizni kommentariyada qoldirasizlar degan umiddamiz. Xo'p, son nechta marta Elyor aka? Bebizim onu keçir geçersin. Kınat ki 40 da düşüyor olur. Yemek atışlarda tosluyla gelirimiz gelip küçük tutuyoruz. Bu boyu 85 santimetre çıkardı. 85 başladı bunun boyu. Boylar yani böyle tek yani. Boylar 85 santimetre. Şşşş. 85 santimetre. Bunu korası gene de küçüğü yok. Evet, kora bile 50 lira var. Şey en küçüğü. Şu en küçüğü. Kelleler sırayla yani. Kellelerini alayım ki. Kelleler. Başka bilen şu kora küçüğü nasıl var ki? Son 12 dedi biz mi? 12 de 10 tası bir kıl ayın başta. Yani hocam şunun için Sımcın böyle bu haberiyle onu atıyorum. Şu uruk katası yakalanız başınızda uruk uruk kan. Bu yan karın tek kisi raket edin böyle. Ölçe veriyle siz videosunu taşıp ölçe hemen veriş orada. Ha böyle üzüldüğün hali. Hop böyle oraya böyle yevçilensin hadi sen. Ayak ayak koydular. Kellasın qarang. Arashan to'g'ri. Arashan, kella. Yevichlansin hadiz, bir hafta 10 kun garantiyasini berasiz. Sotuvning garantiyasini berasiz. Dastavkalar qatgacha kelishamiz. Dastavkasi Toshkentgacha. Dastavkasi Toshkentgacha. Bitta odamni qo'y, Elbi. Bitta odam olib borsa, bitta olib tashlab qo'ysa. Sifatlanmaydi. Bir xil turibdi. Dumbasi Elbi, ne dumbalari ham qarangda, bir xilda hali dumbasi. Dastavkasi Toshkentgacha, Ultima Samarqandgacha kelishaverasizmi? Kelishaveraman. Samarqandga kelaman. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqishlar ham mumkin. Dumbalari ham. Dastavkasi O'zbekiston bo'ylab qilib berishar ekan, birovsa kelishilgan holatda. Jonat so'ralgan. Bitta ozsiz ham, ikkita ozsiz ham, beshta ozsiz ham. Aka, narxini nima deymiz endi bular? Narxi Elbekjon. Optimga yo'lida qilib ayting. Bitta narx aytaver. Bitta narx ayting, optimga narx ayting. 2,5 million optim bir joyda. Toshkentgacha dastavka. 2,5 million. Toshkentgacha dastavkasi bor-a? Lekin joni 2,5 million bo'lmaydi. Optim 12 ta bir joyda bo'lsa 2,5 million. Optim 2,5 million. Vodiy bo'ylab bo'lsa 2,5 million o'tiram beraman. 50-50 million. Vodiy bo'ylab bo'lsa Toshkentgacha endi? Toshkentgacha 2,5 million dastavkasi bilan boradi shu 12 ta. Ularda bir alohida o'zini bermaydi-da. 2,5 26. Sifatni hammasi hali misol bo'ybastiga qarab o'lchanavermaydi-da, qo'yga sifatiga ham bog'liq. O'tib berasizmi 2,5 dan? Vodiy bo'ylab bo'lsa 2 million 450 dan dastavka qilaman shu 12 ta. 2 million 450 dan. Toshkentgacha 2,5 million. Hurmatli onasi 2 million 450 dan vodiy bo'ylab dastavkasi bepul ekan. Men arzonchiman, uncha o'tib beraman, uncha o'tib beraman emas. Qo'ydi tushungan odam o'zi biladi, 2,5 million arzonligini ham biladi. Mana Toshkentgacha dastavkasi ichida 2,5 million olib borgizib beraman. Vodiy bo'ylab bo'lsa 2 million 450 ming. Ularimiz sorti zo'r ekan, hurmatli onasi 2 million 450 dan. Nimadan qarang? Shiyorga yumshiring, kallasi yo'qdir. Hali qo'zi ana, Elbek. 2 million 450 dan vodiy bo'ylab dastavkasi bepul ekan. Eng qizig'i chiqib qo'ylarimiz sorti zo'r ekan. Kelayotgan qayerdan kelayotganlarining ham videosi bor. Qayerdan kelayotganlarining videosi bor. Kesalar ham qo'yib ko'rsatib berishadi. Olib kelishgan jarayon kanalimizga ham tashlab qo'yganmiz. O'tib ko'rsalar ham mumkin. Hop, 2 million 450 dan Toshkentgacha dastavkasi bepul. Ve 5 ta maydasini olsa qanchadan qilib berasiz? 5 ta maydasi 2 million 250 ming. O'zi 2 ta yana maydasi 5 ta qilib olamiz desa qanchadan berasiz? 2 million 250 dan qilib beraman. 2250 dan eng kichkinadan berib olasiz. Hurmatli onachilar, edil va qo'chqorish qovozlariga qiziqqanlarga pastga nomerlarni qo'yib berganmiz, telefon qilib. Qo'yib berib olganim hisobi ko'p obunachilarimiz telefon qilishgan. O'sha yetmay qolganlarga xudo xolasa mana bugun nasib qilay kecha ko'proq kelyapti, qolganini olib ketishdi-da, shu 12 tani o'sha kitob obunachisi. Bo'ldi, bo'laveradi aka, tushunarli. Bemalol telefon qilib olasizlar, hurmatli onachilar, mana o'ylamiz. Bir xildan terilib turibsiz. Terilib turib oldi janoblar. Dastavkasi O'zbekiston bo'ylab boragan, lekin kelishilgan holda ekan Toshkentdan Ag'iga. Shu hurmatli obunachilar, qiziqqanlar bemalol telefon qilib. Bonus bor yo oxirida Elbekjon 2,5 million olsa mayli Samarqandgacha dastavka qilib beramiz. Samarqandgacha qilib berib olasiz, 2,5 million olsa.
Ana hurmatli ona. Samarqandga sen ikki berib olamiz aytdilar. Dastlab gaz bepulga 2 yarim milliondan. Gazlar yaxshi bo'lib tursa, bitta oyanga ham qilib bera olamiz, elbi. Bitta oyanga qilib bera olasiz. Bitta oyanga ham dastlabcha bordi, vali gapirib boshqa qilib, keyin telefon qilsa jo'natmasdan boshqa qilish kerak yo'q. Gazlar yaxshi bo'lib kelsa, bitta oyanga ham qilib bera olamiz. Shu hurmatli onachilar, men boshqa yaqlarga ham, bozorlarga ham solishtiraveringlar. Shu minaqalardan 26 sotilyapti bozorda mana shunaqalar. Bu 10 tasi 26 ni tevasi sotilgan. 20 ta 20 ta kichik kichinasi borligini hisobga olaman. Kichkinalari ham mana shunaqalar 2200 dan sotilyapti bozorda. Bemalol solishtirib olishlar ham mumkin. Bunaqa vaqtda 100 ming 200 ming oshiq qadar aytilgan yo'q, 100 ming 200 ming arzon aytilsa aytilyaptiki, qimmat aytilgan yo'q. Kelib ko'rib, bemalol gaplashib olib ketishlar ham mumkin. Hurmatli obunachilar, video syomkamizning oxiriga yetdik. Keyingi syomkalarda ko'rishib olamiz. O'zlaringizni ehtiyot qilasizlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.